logistika qilib faqat tracking qilish bu noto'g'ri. Shunaqa proyektlar yaratkinki, pul berishga rozi bo'lsin. Qanaqasiga umuman qo'rquv bo'lmagan risk. Birinchidan shuncha pul bo'lmagan. Trak sotib olmoqchi bo'lgan paytimda Muzom Transportation egasi menga yo'q degan. Pul so'raganimda ham yo'q degan. HR department o'sha payti yo'q edi, driver recruiter. O'ylab topganman u narsani boshqa kompaniyalardan ko'rib. Distansionni qildik va qilganimda Covid boshlandi. Lekin bir tarafdan aynan o'sishiga o'sha sabab bo'lgan. Salom aka, ish bormi? Odamlar ikkinchi oy kelish xohlamaydi. Tez bo'lish kerak hamma. Salom bro desa ishga olmaysiz. Yo'q. Komfort yashayotgan odam nima qiladi? Eng zo'r matras oladi, eng zo'r postel oladi, podushkasi bilan uyg'onganida chiroyli chiqib ketish uchun. Sizga umuman yoqmaydigan narsa, misol uchun red flag. Birinchisi bu muomala, agar xodimlar ko'rayotgan bo'lsa, kimdir bilmagan bo'lsa, ikkinchisidan bu o'sha planningi yo'q bo'lgan xodim, uchinchisi tarbiya. Shunaqa. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan bugun Logistalk loyihasi va bizning birinchi mehmonimiz bu Sinatullo Abduhakimov, nickname Steve Hunter. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Men juda ham umid qilaman bu podkast maksimal hamma uchun foydali bo'lishini. Rahmat taklifingiz uchun. Assalomu alaykum va alaykum salom. Auditoriyamizga ham assalomu alaykum deb aytamiz. Sinat aka, albatta biz sizni taniymiz, no biz xohlardikki siz o'zingizni tanishtirib berish uchun. Avvalambor meni ko'pchilik Steve Hunter deb bilishadi, nickname'im bo'yicha. Men o'zim Samarqandda tug'ilganman, Narpay tumanida, Oqtosh shahrida. Samarqandda 37-maktabda o'qib, keyin esa Toshkentdagi TGTU qoshidagi kompyuter texnologiya litseyida o'qib chiqib, undan keyin esa Westminster International University'da 4 yil vaqtim o'tgan. U yoqda aynan bakalavr, Bachelor of Science, to есть bakalavr po ekonomika va finansam o'qiganman. Undan so'ng esa taqdir taqozo bilan Amerikaga magistraturaga ketganman. U ham finans sohasi bo'yicha bo'lgan. Undan keyin esa o'qishlar, har xil turli kurslar davom bo'lgan, lekin aynan Westminsterda o'qiyotgan davrimda televiziyada vedushi bo'lganimdan keyin esa logistika sohasiga takliflar tushgan o'zimizning yaxshi do'stlarimizdan. O'shandan keyin shu sohaga kirib, shu sohada ancha vaqtdan beri ishlab kelamiz. Hozirgi vaqtda bir nechta proyektlarni yurg'izaman va o'sha media industriyasida ko'pchilik maslahatlarimni ko'rishadi. Aynan shu sohadagi 10 yillik tajribamda nafaqat o'zimning auditoriyam, balki bu sohaga kirmoqchi bo'lgan yoki kirishni o'ylab yurgan insonlarga to'g'ri maslahatlarni berishga harakat qilaman. Agar qisqa gapirsak, men Kamola, men HR, men psixolog, qiz. Bu qisqa o'zimni tasvirlashimda. Siz o'zingizni qanaqasiga qisqa tasvirlab bera olasiz bizga? Qisqacha aytganda, Sunat, предприниматель, entrepreneur, tadbirkor, основатель, founder, creator, создатель, filantrop, motivator desak bo'ladi. Aynan logistika sohasi insonlari uchun, chunki tajribam bo'lishdi. Любящий муж, bu ham juda ham muhim rol. Любящий сын, brat. Shunaqa deb tasvirlagan bo'lardi, meni fikrimcha. Zo'r tasvirlash bo'ldi, chunki har bir rol bu juda ham muhim insonning hayotida. Undan oldin ozgina qisqa aytib berdingiz o'zingiz yo'lingiz haqida va men ham eski intervyularingizni o'qib chiqdim, to есть ko'rib chiqdim. Sizda именно siz vedushi ham bo'lgansiz, dispetcher ham bo'lgansiz, например. Va menga juda ham qiziq bo'lgan savol, qanaqasiga siz hozirgi paytda eng taniqli, eng почти liderda, rynokda bo'lganda logistika maktab, Lucid Academy va Hunt.me proyekti. Albatta sizda Load Mode есть, va albatta sizda marketing agency ham bor. Lekin ko'p HRlarga menga o'xshashda eng sizni prям yorqin proyektlaringiz men uchun bu o'sha Lucid va Hunt.me bo'lgan. Qanaqasiga siz именно mana shu HR va O'zbekiston rynokini, bozorini kadrlar bilan ta'minlash bilan shug'ullanishga o'tgansiz, например? Bu istoriyani ko'plab intervyularimda aytib o'tganman. Aynan g'oyaga kelish yo'li deb hisoblasak, men qisqa qilib aytib berishim mumkin. DM World ishlagan paytlarimda men
judayam ko'p yangiliklarni kiritishga harakat qilganman. Ustozim har doim menga to'g'ri yo'l tanlagan, intilgan, sohada yangilik olib kirgan hamda atrofingdagi odamlarga bilimingni bo'lishishga harakat qilishgan deb har doim urg'u berganlar. Va aynan o'shanda Muzom Transportation kompaniyasiga operation manager sifatida men belgilanganman. Va operation manager sifatida belgilanganimda men 1,5 yil почти ishlaganimdan so'ng menda shunaqa hissiyot bo'lganki, men bu sohada to'xtab qoldim. Soha davom ettiryapti, lekin men o'zim to'xtab qolgan sifatida ko'rdim. O'zimni limitimga yetib keldim degan ma'noni ko'rganman. Именно как operation manager. Nafaqat operation manager, o'zi inson sifatida. Chunki inson sifatida. Da, chunki men o'zim o'qirdim va doim o'qiyotganimda har bir fandan nimadir o'zimga o'rganardim. Yengillanmoqchi. Marketing bo'ladimi, HR bo'ladimi, sales bo'ladimi va katta global tarzdagi kompaniyalarni Amerikada magistraturada o'qiyotganimda o'rganganim sari men tushunib yetganimki, logistika qilib faqat tracking qilish bu noto'g'ri. Chunki tracking 4PL qonun qoidasini eng oxirgi cheyni hisoblanadi. Men nimadir kattaroq qilishim kerak. Va o'shanda Jeff Bezosning bitta frazasini ko'rganman. Shunaqa proyektlar yaratginki, insonlarga yordam berganingda, insonlar seni yaxshi ko'rganidan va sen ularga yordam bergan, senga pul berishga rozi bo'lsin. Jeff Bezos Amazonni основатель bo'lgan. Shunaqa. Elon Musk ham xuddi shunaqa frazani ko'rganman. Создавай проекты, которые создадут историю. O'shanda men qaror kelganman data science sohasini o'qishga. Data science sohasini 6 oy davomida o'qiyotganimda tushunganmanki, menga ishxonamdagi rutina menga xalaq beryapti o'sishga. Va men vaqtinchalik ishdan cheklanishga notis qoldirganman ishxonaga. Ishxonam xohlamagan bu narsani, lekin men bu narsani to'g'ri tushuntirganman. Menga bu narsa kerak. Balkim qaytib kelarman, balkim yo'q. Va o'shanda Kaliforniyaga это juda katta risk aslida. Chunki siz stabil qanaqadir loyihadan, stabil ishingizdan, stabil oiladan umuman hech narsa yo'q. Qo'rquvda bu juda ham katta risk va agar sizlar ham sezgan bo'lsanglar, kuzatuvchilar, hamma biznesmenni va ownerlarni bitta bog'lovchi narsa bu risk. Ular hech qachon riskdan qo'rqishmaydi. Agar uddalamasam-chi degan savol umuman yo'q ekan. Sizda ham bunaqa qo'rquv bo'lmagan yoki bo'lgan? Yo'q. 20% bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin men o'zimga shubham yo'q edi va men bilardim, qaytib kelsam ham men doim o'rnim topaman. Chunki 2019-yil men Orlando shahrida va O'zbekiston bozorida yetarlicha ismim chiqqan bo'lgan edi. Sababi ko'plab haydovchilarga zo'r dispetch qilganman va o'zimda kichkina dispetch servisim ham bor edi. One Globe Transportation degan box truck kompaniyani bitta traktni 20 tagacha ko'targanman. Men o'zim kuchimni tushunganimni bilib, Kaliforniya, San Fransiskoga 3000 maylga chiqib ketganman mashinada. Kechirasiz, Babram, qanaqasiga umuman qo'rquv bo'lmagan risk. Chunki Babram o'zingiz loyihangizda siz invest qilishingiz kerak. Oldingizdan sizda sponsor bo'lmaydi, sizni ta'minlaydigan odam bo'lmaydi. Agar o'xshamadi, kechirasiz, okey deyish uchun. Babram stabil pochvadan, stabil yo'ldan risk umuman qo'rqmaganmiz. Agar o'xshamasa-chi, shuncha pulim nima bo'ladi, shuncha vaqtim nima bo'ladi degan. Birinchidan shuncha pul bo'lmagan. Pul yo'q umuman. Bilaman, shu 5-6 ming dollar pulim bor. Bo'ldi, boshqa pul yo'q. Mashinam bor. Qarzi yo'q mashinani. Oddiy Nissan Altima bo'lgan, oq rangi 2013-yil. Auksiondan Farruh o'rtog'im olib bergan. Nechasi? Va men u mashinani borligini bilardim. Mabodo mashinamni sotaman derdim. 6 ming dollar yana qo'shimcha bor derdim. Уже крайний planni ham o'ylab qo'ygansiz, agar o'xshamasa. Baribir ham xayol bo'lgan. Конечно, odam o'xshamasa-chi degan. Yo'q, o'xshamasa emas, proyektga qo'shimcha investitsiya sifatida pul bor degan ma'noda. Chunki если что, taksida yuraman, avtobusda yuraman, to'g'rimi? Va Kaliforniyaga yo'lga chiqqanman. Kaliforniyaga yo'lga chiqqanimda menda bitta moment bo'lgan. Men Muzom Transportationda ishlaganimda, meni ustozim meni O'zbekistonga borib kelganimda, O'zbekiston ofisida 1 oy davomida dars bergin deyilgan. Yunusobodda ofis bo'lardi, men Yunusobodda dars berganman ishdan oldin. Va o'shanda
Men u narsani soznaniyamda bor edi, lekin o'quv markazi ochish hayolimda yo'q edi. Bu eng qizig'i o'quv markazi, chunki men tushundim. Sizda trackingda siz pikingizni tushundingiz. Da. Все, sizga уже zerkarli desa ham Da, bo'ladi-da, to'g'risini shunaqa. aytsam. Lekin ko'p trackingdan chiqib qolgan odamlar yoki dispetch servis ochishadi, yokida o'zi o'sha kompaniyaga asos solishadi. Даже 2-3 trak sotib olib ham o'zi dispetch qilib yuraveradi uyda o'tirib, например. Nimaga именно o'quv markaz? Nimaga именно Lucy? Trak sotib olmoqchi bo'lgan paytimda, Covid paytida Muzom Transportation egasi menga yo'q degan. Pul so'raganimda ham yo'q degan. Men aytganman, har haftalik oyligimdan men sizga yopib beraman, oyligim yaxshi edi. Chunki operation manager edim. 70 ta trakli kompaniyani 140 taga aylantirganmiz. Va HR department o'sha payti yo'q edi, driver recruiter. O'ylab topganman u narsani boshqa kompaniyalardan ko'rib. Va men o'zim bilardim, что trak olsam men eplay olmayman. Lekin yo'q deganlari uchun men pochchamdan ozgina qarz olganman и o'sha Muzom Transportation pul senga beramiz, o'zing nimadir sotib ol degan. Men trak olmasdan Tesla mashinasini olganman. No, bu voqeani men sizga keyin aytib beraman. Хорошо. Bu narsaga keyin qaytib kelamiz. Menga eng Bu ikkinchi qiziqarli etap. Men savol sizga Lucidni aytib beraman birinchi. Shu 3000 mailga yo'lga chiqdim. Yo'lga chiqqanimda menda xayol bitta edi. Data science dan o'qiyman va logistika sohasidagi data science logist sifatida birinchi odam bo'laman. Bunaqa specialist juda kam edi. Bozor Indeed bozorini hamma yoqni o'rganib chiqqanman. LinkedInni o'rganib chiqqanman. Bunaqa specialistlar yo'q. Va Kaliforniyaga kela turib, men Kaliforniya o'rganish boshlaganman. Qanaqa qilib? Mashinamni taksovat qilganman. Uber, Lyft, DoorDash, har xil ovqat delivery bo'ladimi, taksi bo'ladimi, ertalab 5 ta turib, obedgacha ishlardim. Keyin obedda 1 soat dam olib, 2-3 dan kechqurun 9-10 gacha ishlardim. Ish faoliyatim 4 kun davomida bo'lardi. 3 kun davomida bo'lardi va qolgan 4 kun men o'zimning ustimda ishlardim. То есть darsga borardim, data science online edi va imkoniyat qidirardim. O'sha payti imkoniyat qidirayotganimda aynan men San Fransisko kelayotganimda Kanzas shtatida men ertalab tursam g'oya kelgan. Meni ustozim Toshkentga jo'natdi dars berish uchun. Nima uchun men shu sohada bilim sotmayman? Va o'shanda Kaliforniyaga kelib, men unda уже plan bor edi, что men немедленно proyektni boshlashim kerak. Pul yo'q, mablag' yo'q, opit yo'q, tanish yo'q. Nima qilamiz? O'tirib izuchas qilganman. Googledan research case'larni o'rganganman, institutdagi professorlarimga aloqaga chiqqanman, maslahat olganman va butunlay Kaliforniyada o'tkazgan 3 oy davomida men biznes plan tuzganman. To есть o'zi bu sohada logistika 1 oy o'qish degan narsa bo'lmagan. O'zbekistonda. Yo'q, unaqa narsa yo'q edi. Logistika yo'nalishi transport universitetida 4 yillik fakultet edi. No, bu Amerikaga umuman aloqasi yo'q. Yo'q. O'shanda men bilganmanki, biz bozorga nimadir tez, foydali va effektiv yetkaza olamiz. O'shanda planim bo'yicha 4 hafta teoriya, 4 hafta praktika kursini boshlaganman. To'g'risini aytsam, men sizni hattoki o'sha bitta leksiyangizni ko'rganman va juda ham hayratlanganman. Chunki siz juda ham emotsional, juda ham nima desa, bolalarni ilhomlantirib, ularga juda ko'p motivatsiya berishga harakat qilasiz. Hattoki qattiqqo'yroq ham bo'lasiz. Что, iltimos, hozir savol bermanglar, keyin. Lekin основной sizni niyatingiz bilinib turibdi, bolalarni ilhomlantirish. Chunki erta ham gapiryapsiz. Bo'linglar, biznesmen bo'linglar, kerak bo'lsa prezident bo'linglar. To juda ko'p motivatsiya berishga siz harakat qilgansiz. Va shu savoldan kelib chiqyapti boshqacha savol. Nima problemalarga duch keldingiz? Именно Lucidda, например. Chunki bilasiz, yoshlar doimo juda ham mas'uliyatli bo'lmaydi. Bilasiz, ko'plar o'qishni yaxshi ko'rmaydi va основной problema nimada bo'lgan? Tushunarli, boshida siz o'zingiz dars bergansiz, komanda bo'lmagan katta. Taksovat qilardim. Taksi qilganimdan keyin taksida flexible grafik bo'lgani uchun O'zbekiston vaqti bilan kechqurun dars berardim. Excel Google Sheet'im bo'lardi. O'sha yerda studentlarning spisiga bo'lardi va o'zim PPT prezentatsiya yasaganman. Maktab boshida Picasso Logistics School edi. Uni men o'zim o'ylab topib, yasab va uni yasaganimda aynan Picasso ismida o'zim xolamni ukasi menga ism tanlashga yordam bergan, shuni aytib o'tay. Men ko'rganman prezentatsiyani. Prezentatsiyani o'zim qo'lim bilan yasab turib, Googledan rasmlarni yig'ganman. Lekin biz Westminster o'qiganimizda biz case study'larni topardik-ku, PDF dokumentlar, research documents.
o'shanaqa narsa bo'lmagan. Men bilganmanki, что soha shunchalik bo'shki texnologiyalardan Да, дело не хочу. bunda qilish kerak. Qilish И kerak. уже kechasi bilan uxlamasdan o'sha plan tuzganman. Asosiy qiyinchilik o'sha boshlangan, o'sha o'quv boshlandi. Birinchisidan ustozlarni vaqtida kelishi va ученикlarni vaqtida kelishi. O'zbekistonda timing juda qiyin. Juda. Men Kaliforniyada yashaganim uchun bu yanada qiyinchilik berardi menga remotely kontrol qilish. Ofisni oldik, remont qildik, logotiplarni qo'ydik. Hammasi distansion. Distansionda. Men umuman ofisimda mana birinchi marta shu yil ko'rdim. Lucid Logistics Academy ofislarimni ham, boshqa ofislarimni ham. Distansionda qildik va qilganimda Covid boshlandi. 2020-yil yanvar 20-da biz proyekt boshlaganmi? Martda Covid boshlandi va Zoom platformasini topdim Amerikada. O'sha paytda Zoom'da stoki $30 bo'lardi. Hozir 300. И men Zoom'da olib bolalar nima bu aka Zoom degan. Kiringlar onlayn darslik deganman. Yo'q ey degan. Shunaqa hozir shu narsa eng zo'ri. Uydan o'tirib ishlaysizlar, o'qiysizlar deganman. O'sha odamlarda qiziqish paydo bo'ldi. Uydan o'tirib darsda o'rganish. Uydan o'tirib sohaga kirish. Amerika Qo'shma Shtatlar bilan uydan o'tirib ishlash. Albatta Особенно koronavirus paytida aktual bo'lgan juda ham aktual bo'ldi. Outsource ishlar hammasi. Bir tarafdan yomon tuyulishi mumkin, что ofisimiz ishlamayapti. Lekin bir tarafdan aynan o'sishiga o'sha sabab bo'lgan. Ta'minlayapsiz chunki hamma narsa. Kompaniyalarda talab bor va birinchi klientim o'zim ustozim bo'lgan. DM World, SDM, Gorman bir nechta kompaniyalarni boshchiligi menga yordam berib, ular mendan studentlar olishni boshlagan. 100 talab odam olgan. Уже tayyor xodimlarni olishni boshlagan. То есть men Sarafanova radio sifatida o'zim telefon qilib chiqqanman shu sohadagi kasb hunarlarga va iltimos mana shu Lucid Logistics Academy kanali obuna bo'linglar, student man sizlarga ta'minlab beraman deb turib, уже boshlangan. Va o'sha payti yana o'sha narsaga qaytamiz, kommunikatsiya muammosiga juda duch berganman. Odamlarda qonun qoidalarga rioya qilmasligi, vaqtida kelmasligi, materialni o'qimasligi, ba'zida dars boshlanardi, o'tgan darsda uy vazifasi esinglarda desam qilinmagan, o'qimagan. Keyin men tushunganman, что O'zbekistondagi traditsion o'quvga munosabat umuman yo'q. Albatta hozir bu narsa butunlay o'zgarib ketdi, lekin yo'q, ambitsiozni bolalar doim bo'lgan, ko'piga 80% yomon edi. То есть men misol gruppada oxirida ekzamen qilganimda ham 90-85 dan baland oladigan soni 2-3 ta bo'lsa, juda kam. Qolgan hammasi 65 olardi, maksimum 70 olardi. Ito o'shanda ham okey, endi ozgina o'xshamadda, endi bahom to'g'rilab oling dedi. Yo'q, buni to'g'rilolmayman derdim. Da, shunaqa. Menga xafa bo'lishardi odamlar sertifikatiga past ball qo'yganim uchun. Ba'zi ish beruvchilar jalba ham qilardi, shu bu odam ingliz tili yaxshi emas. Nimadan? Chunki ular Photoshop qilardi o'zini sertifikatlarini. Shunaqa muammolarga borganmiz. Bu sizlarda chunki siz o'zingiz bo'lganingiz uchun unaqa boshida intervyu, o'tkazish intervyular bo'lmagan. Hozirchi, hozirgi paytda bunaqa problema bormi? Yo'q, Lucid qabul qilmaydi hozir agar IELTS bo'lmasa. Yo'q, hozirgi vaqtda ingliz tili bo'lmasa umuman qabul qilmaydi. Shunaqa, boshida intervyu bo'ladi. Boshida misol uchun ekzamen beriladi, o'sha ekzamendan o'tsa qabul qilinadi. И administratsiya hozir endi butunlay sinimga o'tkazganman, upravleniyaga o'zim aralashmayman. Administratsiya hozir vastamdan kачествоga ishlaydi. Misol ko'p student bo'lmasin, kamroq bo'lsin, lekin ustozlarimizda informatsiyani yetkazib berish sifatli bo'lsin. Shu narsa hozir ko'proq ishlaydi. Endi men o'zimning kattaroq planlarim bor edi Lucid Logistics Academy'ga. Endi men 6 yil o'tgandan keyin shu planlarni amalga oshirishni niyat qilganman. Chunki grandioz maqsadlarni amalga oshirish uchun baribir o'zingiz bo'lib, o'zingiz boshchiligingizda bo'lsa, u narsa tezroq va effektivroq amalga oshadi. O'shaning uchun ham Xudoga shukr, mana O'zbekistondamiz. Zo'r. Qarang, Lucid Logisticsda men hozir nima sezdim yoshlarda, ko'p kandidatlar intervyuga kelayotgan paytida ular umuman intervyu nimaligini, o'zini qanaqa tutishini, hattoki kiyinish uslubini ular ko'pi bilmaydi. Lucidda ham shu darsliklar bormi? Chunki men imенно siz darslaringizni ko'rganimda, siz erta qisqa informatsiya berasiz. Yaxshi CV tuzish kerak, intervyuga on time kelish kerak. Hozirgi paytda Luciddagi bolalar bilan bu ishlar olib borilyaptimi?
aynan o'sha narsani biz yaqinda festivalda ham gapirib o'tdik, что maqsadimiz Lucidni social kurslar kirgizish va Amerika bilan integratsiya qilgan holda Amerikadan professorlarni jalb qilish. Bu narsani ustida hozir ishlayapmiz. Nimaga? Chunki biza darslikda ustozlar bu narsani o'rgatadi. То есть qanaqa platforma ishlatish, qanaqa ishxonada kiyinish kerak, qanaqa tutish kerak, nima frazalar ishlatish kerak. Hattoki men sizga bitta misol beraman. Sizga yozishadi kechasi, это okey, kechasi tushunaman, logistika. Salom aka. Da. U siz yozayotgan odamingiz jinsini bilmaysiz, например. Ish bormi? Keyin undan keyin yana bitta, то есть bitta сообщение, salom aka, opa, farqi yo'q. Keyin ikkinchi сообщение, ish bormi? Uchinchisi CV bu nima? CV assalomu alaykum, yaxshimisiz? CV'ingizni tashlasangiz ko'rib chiqadi deganki, CV bu nima, например. Hozir mening fikrim bo'yicha hamma o'quv kurslari maksimal tarzda o'zini representationni ham o'rgatish kerak, chunki bu ham juda ham katta narsani haqida gapiradi. Hattoki biz tushunamiz, что u student zaranniy o'zi Google ga kirsa, YouTube ga kirsa, bunaqa informatsiya juda ham ko'p. No bilasiz, что baribir o'zi odamning self study'si hammada ham yaxshi rivojlanmagan, например. To'g'ri, lekin bir narsani aytib o'tish zarur. Darslikda beriladigan ma'lumotni bolalar o'zlashtirmasa, buni markaz yordam bera olmaydi, chunki bu xalqdagi etiket qonun qoidasi. 100%. Men masol 6 yil davomida O'zbekistonda bo'lmadim-ku. O'zbekistonning hozirgi vaqtdagi meni fikrimcha eng bir muhim faktor bu odamlarning salohiyatini ko'tarish. Misol uchun juda ham ko'p odamlar hozir qanaqa pul topishga intilyapti-da. Lekin pul topishdan tashqari salohiyatni unutib qo'ymasligimiz kerak. Bu narsa uchun nafaqat misol uchun sizlarning mana akademiyalar yoki bizning akademiya, uni bizlar базовый bilimni o'zgartira olmaydi, chunki это начинается с детсадика, это начинается с университета. Chunki odamlar boshidan qanaqa qadam ko'rib, qanaqa narsani ko'rsa, o'sha narsani qiladi. Tushunasizmi? Oilalardan boshlanadi bu narsa, ota-onalardan boshlanadi. Biz uyda ko'rgan narsamizni qilamiz. 100%. Masalan, siz hozir CV-ni bilaman deyapsiz. Sizga qaysidir akademiya dars bermadi-yu. Siz o'zingizda bu narsa bor. Albatta, u endi tushunarli, что ular bu ma'naviyat bo'lishi mumkin, tarbiya bo'lishi mumkin. No buni ham bunaqa просто tak qoldirish ham maksimal tarzda harakat qilish kerak, baribir ham хотя бы motivatsiya berish kerak. Mana sen apply qilding bitta vakansiyaga, boshqa odam apply qildi vakansiyaga. U odamni on time keladi, CV'si zo'r, muomalasi juda ham yaxshi. Men aytmayapman, что unda opajon, yaxshimisiz? Unaqa emas. Juda ham qisqa va to'g'ri informatsiya berganingizda siz o'zingizni professionalda ko'rsatasiz. Va hozirgi yoshlarda agar sezgan bo'lsangiz, juda ham tez rezultatga intilish bor. Sizlar kelishadi, kim bo'lmoqchisiz? Kompaniya owner bo'lmoqchiman. Xuddi shunaqa. Bizda imенно Lucidda mana shu bitta eng katta muammolardan bittasi nima bo'lgan? 2 oylik o'qish qo'yganimda odamlar 2-oy kelish xohlamagan. Tez bo'lish kerak hammasi. Tez ishga chiqib ketish xohlaydi. Tez raz 2000, 3000, 4000, 5000 dollar. Aynan mana shu muammo bizani men o'ylayman community society'mizda bor-da yoshlarda. Hozir o'ylayman, misol biz Handmida shu narsani yechimini topdik. Nima? То есть Handmini ichida jobga apply qilganda filtrdan o'tadi, AI ni o'zi intervyu qiladi, ularni videosi zapis bo'ladi, va transkript bo'ladi ish beruvchida. Nima haqida gaplashganini AI bilan. Undan keyin esa misol 100 ta odamdan 10 tasi adbor bo'lgan bo'lsa, po match score. O'sha match score'ga to'g'ri kelgan odamlar bilan siz Handmini chatida ichida platforma Telegramda ishingiz bilan aralashtirmaysizda. U yoqdagi ishlaringiz отдельно, bu yoqdagi kommunikatsiyangiz qonuniy tarzda o'tadi. Nima degani? Ular sizga hey bro yoki nimadirlar unaqa frazalarga biz o'sha red flaglar qo'yibamiz. Endi hozir misol uchun prezentatsiyamizni 2 kun oldin qilgan bo'lsak, biz qancha ko'p misol uchun insonlar muloqot qilsa, shuncha ko'p frazalarga biz red flag qo'yishni boshlaymiz. Va unda siz mana shunaqa kommunikatsiyalar muammosini hal qilasiz. Va unda siz ishchilarga o'sha yerda o'zida offer knopkasi bor. Offer bera olasiz. Agar ishga chaqira olaman. Siz u offerni qabul qilsa, uni statusi momentalno employed statusga o'tadi. Tushunasizmi? То есть bizlar o'sha societyda bor muammoni texnologiya orqali hal qilishga yordam beryapmiz va AI orqali. Chunki bu narsa odamlarni
to'g'ri gaplashishga, to'g'ri muloqot qilishga yordam beradi. 100%. Zo'r loyiha. Va yana bitta loyihangiz haqida gapirmoqchi edim. Siz Instagram sahifangizni juda ham aktiv olib borasiz. Juda ham zo'r videolar, обучающий. Lekin Instagram sahifangizda bitta proyektingizni kamroq chiqarasiz. Sizda o'zingiz marketing agency'siz bor ekan va o'sha marketing agency qayerdan loyiha keldi? Marketing agency ochishga va nimaga bu loyihangiz haqida kamroq gapirasiz? Boshqa loyihalaringiz haqida. Chunki bu loyiha ko'proq lokalni ishlaydi, Orlandoda, Floridada va butunlay Amerika Qo'shma Shtatida ishlaydi. O'zbekiston uchun emas. Va biz uni aynan Amerikadagi mijozlarga yo'naltiramiz. Televizor auditoriyaga uni reklama qilamiz. Misol uchun Amerikada mijozlarimizni bizneslarning ichiga televizor qo'yib beramiz, TV reklamalar olamiz, commercial video olib beramiz. Studiya bor, podkast studiya qildik. O'sha yerga studiyalarga почасовой arendaga beramiz. Daily, to есть kunlik arendalari bor. U narsani nimaga men ko'p gapirmayman? Chunki baribir meni auditoriyam ko'proq logistika yo'nalishida. Ko'proq O'zbekistonda. Da, ko'proq O'zbekiston, O'rta Osiyo deb. O'rta Osiyo deyman. Amerikada ham bo'lgan yurtdoshlarim yo boshqa davlatdan o'zbeklar yoki SNGlar, to есть o'zimizda yo rus tilida, yo o'zbek tilida gapiradigan insonlar. O'sha sababli Mango proyektimiz aynan lokalni ishlaydi va uni reklamasi boshqa joylarda bo'ladi. To есть Amerika bozoridagi platformada reklama bo'ladi u narsa. U narsa shuning uchun ham O'zbekistonda ko'rinmaydi. Tushunarli. So'z aka, давайте sizni xodimlaringiz haqida ozgina gaplashamiz. Hamma proyektlaringizda общий taxminan nechta xodim ishlayapti hozir? Shu 100 tacha, 110 tacha shunaqa. 100 tacha. Odamlarni ishga olayotganingizda qaysi qadriyatlarga asoslanasiz? Chunki siz ham hozir odamlarni ishga olishingiz mumkin. Top menejmentda yokida muhim pozitsiyalardagi odamni va boshida 100% o'zingiz HR bo'lgansiz va o'zingiz adbora qilgansiz. Shunaqa. O'zim ustoz, o'zim HR, hammasini o'zimiz qilganmiz. Men har doim xodimlarga qaraydigan narsam Kamola bu ularni salohiyati. O'sha boya gapirib o'tganimdek. O'zini qanaqa tutadi? Salom bro desa ishga olmaysiz. Yo'q. Men ko'proq ularni presentation'iga qarayman. Даже men Telegram kanallarimda ham, Instagramlarda ham oldinlari vakansiyalarga ham o'zim qo'yardim-da, o'zimning linkimni. Endi hozir bolalar o'zlari qilyapti, Xudoga shukr, barakat topishsin, lekin menga hey bro deb yozsa, shuni screenshot qilardim-da, kanalimga yozardim. Unaqa yozmaydi. Mana shunaqa yozganlarni men sразу decline qilaman, menga unaqa yozib o'tirmaylar. Lekin kimdir chiroyli presentation qilib, assalomu alaykum, mana shunaqa deb yozsa, men o'shani post qilib, o'rganinglar mana shu bolalardan derdim. O'rganib qilasizda. Men qo'rqmayman xatoni xato deyishga, yaxshini yaxshi deyishga. Chunki to'g'ri gapirib o'rganganman yoshligimizda. Ota-bobolarimizdan aldamasdan to'g'risini gapirgan, baraka topasan deyishgan. O'shaning uchun ham har doim HR ga qarayotganimda o'sha salohiyat, muomala, ular men bilan gaplashayotganda meni ko'zimga qarab, o'zidagi ichidagi men dardini ko'ra olmaymanmi? Ularning ko'zi haqiqatni menga gapiradimi? Shu narsaga e'tibor beraman. Chunki aslida odamlarning ko'p narsasi ko'zida bo'ladi. Sizda shunaqa chiqyapti, ne obyektiv, lekin ichki intuitsiyangiz ham ishlar ekan. Chunki siz ko'rishingiz mumkin, CV'si yaxshi, tajribasi bor, например, hattoki universiteti hammasi joyida, lekin siz ko'ryapsiz, siz odamlar muloqot qilyapsiz va iliqlik yo'q, например. Shunaqa. Yoki ko'zda qanaqadir ma'no, chuqurlik, unaqa narsa yo'q bo'lsa, siz uchun bu red flag. Ma'no deganda u odam o'zini yo'lini yo'qotgan bo'lishi mumkin, lekin dilida tozalik va mehr va intilish bo'lsa, men u odamni noldan o'rgataman. 100%. Eng yaxshi menga misol uchun professor bo'lib, lekin dilida qorasi bo'lib, o'zi muomalasi qo'pol bo'lsa, men u odam kerak emas. Yo kibrlarni ham to'g'rilab olsa bo'ladi. Yo'q. Da, to'g'rilab olsa. Chunki Xudoga shukr, misol uchun shunaqa bolalar bo'lgan, kelgan umuman boshqa muomala bo'ladi. Boshida ko'cha bo'ladi yoki bir boshqacha muomala. Lekin общий atmosferaga sinishadi. Kelganidan so'ng, muomalani ko'rgandan so'ng, hamma qo'li ko'ksidaligini kelgandan so'ng va xotirjamlikni ko'rgandan so'ng, ular ham shunaqa bo'ladi. O'zi doim shunaqa bo'ladi. Любой bitta communityda bitta klimat bo'ladi. Shunaqa. Va olayotgan odamingiz lebo bu klimatga to'g'ri kelmasa ham bu klimatga adapt bo'ladi yoki chiqib ketadi. O'zi ko'p ishlay olmaydi. Shunaqa. Bu eng asosiysi. Sizni hamma bizneslaringizdagi ishlayotgan odamlar bu kim?
3 ta so'z bilan ta'riflab bera olasizmi? Bular shareholder deyman. Shareholder. Okey, yaxshi ideya. Bular teammate. Va ular ishongan odamlarim. Shunaqa deb nomlasak bo'ladi. Nimaga shareholder? Birinchisini ma'nosini. Birinchidan har bitta odam kompaniyada ishlaydi-ku. O'zini hissasini qo'shadi. O'zini hissasini nafaqat qo'shadi. U o'zini o'rnida kompaniyaga foyda olib kelish kerak. Agar u odam oylik olib turib, o'zini vazifalarini vaqtida qila olmasa, u kompaniyaga ubitga olib keladi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, даже tozalikka javob beradigan odamlar hammasida. Misol uchun, oddiy Publix supermarketlarida ham har bir kassirda sheri bor. Publixniki. To'yiz nima degani? Mabodo pensiyaga chiqib ishdan ketsa, vaqti kelib, u o'sha kompaniyani sherini nech pulga olgan bo'lsa, o'sha narxi o'sha momentga teng bo'lib unga to'lab berishadi. Chunki u o'zaro vaqtini ishlab berdi. Timeline ishlab berdi. Xuddi shunaqa men hisoblayman, shu menda ishlayotgan bolalar o'zini bahosini bilish kerak. The more you stay, the more valuable you become deyman. Qancha uzoq vaqt tursang, shuncha sani bahoying kompaniyada ko'tariladi. Ikkinchisi, teammate. Men bolalarimga ishchisan demayman. Biza komanda igrokmiz deyman. Har bitta bo'lim. Oddiy update deysizmi yoki bilmadim, tozalovchi bo'ladimi, farqi yo'q. Bu odam kompaniyani bir hissadori, kompaniyani komandadoshi va o'sha komandadosh o'zini burchini ideal tarzda bajarsa, kompaniyada значит hamma odamlar o'zini sohasini zo'r bilgan bo'ladi. Siz sapojnik bo'ling, lekin eng zo'ri bo'ling. Da, 100%. Siz mayli уборщик bo'ling, lekin eng sevimli уборщик bo'ling. Va uchinchisi, men ishongan odamlarim deyman, chunki men bir biznes yaratganimda, odamlarni bir joyga joylashtirganimda va ularni yig'ganimda, men bir narsa aytaman. Men sizlarni boshingizda turib, sizlar bilan erta kech gaplashishim lozim emas. Men sizlarga o'rgataman, lekin o'rgatgandan so'ng sizlar o'zlaringizlar uchishinglar kerak. Chunki har bir qush uydan chiqib, tashqari chiqib uchadi. Xuddi shunaqa bizani kompaniyada, jamoada ham har bir bolamiz qaysidir vaqt davomida mendan o'rganadi, gaplashadi, juda ham yaqin tarzda communication qilib turadi har kun. Lekin 3 oydan so'ng men qo'yib yuboraman ularni. Yo o'zi bajaradi, yo uni o'rniga boshqa odam. Tepasida turib kontrol qilmaysizmi? Yo'q. Men faqat отчетность so'rayman, rezultat so'rayman, deadline bo'lsa bajaraman. Lekin keldimi, qildingmi degan narsa yo'q. Chunki bu narsa o'zimga ham yoqmaydi. Albatta. Chunki men o'zim, masalan, siz menga vazifa bersangiz, misol uchun siz menga aytsangiz, men bugun podcast, men kelaman. Lekin agar siz men kelmay turib, yo bunaqa bo'ldi desam, bu значит men o'zim burchimni bajarmayapman va behurmatsizlik deb hisoblayman. Shuning uchun bu narsaga juda ham qattiq qarayman. Tushunarli. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga imенно sizni kompaniyalaringizda farqi yo'q? Lucid, Huntme yoki Download Mode ularda ishlash kerak. То есть afzalliklari nima boshqa marketdagi ish beruvchilarga qaraganda? Tushundim. Bizani kompaniyalarda biz misol uchun международный oyliklarni bermayotgan bo'lishimiz mumkin-da. Misol Linestarga hamda shunaqa biz misol logistika sohasidamiz, to'g'rimi? Yoki Lucid обучательский sohada yoki Huntme HR va marketplace sohasida. Lekin bizda sizlarga kreativ o'rgatamiz. Biz sizlarga umение создавать o'rgatamiz. Chunki men boshida sizga aytdim, nima siz bilan o'zingizni ta'riflagan bo'lasiz deganingizda men aytdim, creator. Men o'zimni komandadoshlarimga bitta narsa aytaman. Men yaratuvchiman. Misol uchun Lucidda ham onlayn tarzda bilim va PowerPoint presentation orqali proyekt yaratdim. Hozir ham hamma proyektlarimda men misol uchun o'sha marketing agency ham prosta bitta video kimdirga olib berdim, 2-3 ta narsani birlashtirib va o'shandan proyekt paydo bo'ldi. Aslida har bir kreatorga qanaydir mablag' yoki katta bir narsa kerak emas. Kreatorga prosta bilim kerak. Sizni bilingiz $1 million teng bo'lishi mumkin. Aynan o'sha sizni boyligingiz. Siz mendan hozir hamma proyektimni olib qo'ysangiz, men noldan yana boshqa narsa qila olaman. Shu narsa uchun ham men o'ylayman, meni jamoamga qo'shilgan odamlar haqiqatdan zo'r narsalarni o'rgana oladi. Chunki ular unikum podxod qilish
umuman boshqacha va bozordan o'rgangan tarzda yangicha yechimlarni har doim olib kelaman va o'zimni odamlarimga lider bo'lishga, bozordagi topoviy spetsialist bo'lishga yordam beraman. Nechta bolalarim noldan kelishadi. Hozirgi vaqtda topoviy spetsialist. Shunaqa narsa deb o'ylayman, farqli tarafi va o'zim har kuni, har doim hamma kompaniyamda, hamma gruppasida borman. Bu mail bo'ladimi, Gmail bo'ladimi yo Telegram bo'ladimi, hammasida borman. Nimaga? Chunki o'sha yerda men ko'rsatib turaman. Men qarab turibman. Tushunmasangiz men shu yerdaman. Shuning uchun ham 100 ta odam bo'lsa, har bittasi bilan tanishman. Shu gapingizdan keyingi savolim chiqib qolyapti. Bizda odamlarni boshqarishda nimaga siz operatsiya qilasiz? Nimaga asoslanasiz? Nimaga e'tibor berishim? Asosan odamlarni boshqarishda ularni vazifalarini bajarishiga e'tibor beraman. Ularni muomalasi, communication birinchi o'rinda. Vaqti soatida bajaradi, vaqti soatida xabar beradi va planning qiladi, to'g'ri. Planning qila olmagan odam failurga ko'proq tendensiyasi bor. Va o'shaning uchun ham birinchi kommunikatsiyani to'g'rilattiraman. Ikkinchisi, har bir melichga menejmentni bezovta qilmaslik. O'zing hal qilgan yoki menga o'zi tayyor решение bilan kelgan. Shunaqa, chunki men sharoit berdim, texnologiya berdim, imkoniyat berdim, yashashga pul beryapman. Bo'ldi, senda значит existing projectda va ishlayotgan joyda planning qilib turib vazifani bajarish kerak. Agar men o'xshamadi deb kelaversa odam, u odam menga muammo, chem menga yechim. Chunki u sizni vaqtingizni ishlatadi. Siz vaqtingiz ozgina qimmatroq desa bo'ladi shuni. Qimmatroq deb deyishni noto'g'ri, lekin men siz shu vaqtingizni valuable narsalarga ishlatishingiz mumkin. Shu vaqtingizni undan ham qiyroq ishni qilishingiz mumkin va qiyroq problemani hal qilish mumkin. Shuning uchun men qimmatroq deyapman. Bu kibrlanish emas. Chunki sizni vaqtingiz ham arzon vaqt emas. Xo'p, birinchisi bu kommunikatsiya, основной принципingiz. Ikkinchisi planning and results. Planning and results. Samoстоятельность emasmi? O'sha planning-da. То есть individually plan the tasks and deploy them. То есть har bir vazifani individualni plan qilib turib, ularni amalga oshirish. Uchinchisi nima bo'ladi? Uchinchisi tarbiya. Tarbiya. Men bolalarimda masalan Gord deb yozib qo'ysa, salom qani deyman. Amerikanец bo'lib ketdingmi deyman. Biz Amerika sohasida ishlasak ham men talab qilaman, biz o'zimizni kornilarimizni, bizni o'zimizni qayerdanligimizni unutmasligimiz. Yoki просто good to go deb qo'ysa, siz takoy. Yo'q, misol uchun agar ish vaqtida bu tez muammo bo'layotgan bo'lsa, mayli, lekin nimadir so'radim, misol uchun, mana shunaqa muammo kim qarayapti? Men deb qo'ysa, men aytaman, salom yo'qmi sizda deyman. Sizda yo eshikdan kirib chiqaverasizmi shunaqa deyman-da. To есть ko'pincha life example'lar beraman va shu life example'lar orqali o'zimni komandamni tarbiya orqali qilishga harakat qilaman. Chunki bu ularga mentor sifatida bo'lish deb hisoblayman-da. Chunki kimdir ularga bu narsani aytmagan bo'lsa, men bir marta aytay, ikki marta aytay, zato ertaga bu odam o'zgaradi. Bu odam keyingi odamga shu narsani o'rgatadi. Albatta. Shuning uchun jamoada shunaqa atmosfera yaratish kerakki, boshliq primer bo'lish kerak-da. Primer bo'lish kerak. Menejer keyingi odamga primer bo'lish kerak. Shuning uchun ham byurokratiyada, когда etika va estetika qonun qoidasi rioya qilinsa, butun jamoa bunga rioya qiladi-da, tushunyapsizmi? Даже o'sha ovqatlanadigan joyda ham. O'zi ruslarda shunaqa gap bor, rыба гниет с головы degan. То есть любой kompaniya kirsangiz, например, intervyuga kiryapsiz, final interview. Albatta, o'sha birinchi etapda rekruter yaxshi bo'lishi mumkin, HR yaxshi bo'lishi mumkin. CEO bilan, owner bilan gaplashyapsiz. Owner yoki CEO o'zi unaqa tarbiyali odam emas, например. Neprofessional bo'lsa, siz o'zi tushunishingiz mumkin. Значит, bularning kompaniyasida ham shunaqa. Chunki bular o'zlariga позволять qilyaptilarmi shu narsani? Значит, qolganlarni ham urishmaydilar agar ko'rsalar shu narsaga. Yana bitta narsa aytib o'tishimiz zarur. Mana siz aytdingiz, то что boshidan boshlanadi, rыба гниет с головы. Menejerlarning bir zo'r maslahatim, agar shu videomizni ko'rayotgan bo'lsalar, kompaniyada misol hammasi zo'r pul topadi, menejerlar. Hammasi misol O'zbekiston o'rta oyligidan ancha-muncha ko'p topadi. Ba'zilari amerikanskiy oylik oladi. Savol beraman-da. Har bir menejer juda ham chiroyli kiyinadi. Qimmat joydan kiyinadi. Juda qimmat joylarda ovqatlanadi.
Milliy taomda emas, e'tibor beraman-da ko'pincha. Instagram sahifasiga obuna bo'lasizmi har bittasi? Yo'q. Storieslarni ko'raman, gaplashaman, ko'rib turaman. Ko'raman va hayron bo'laman bitta narsaga. Nimaga o'ziga qaragan, kiyimiga qaragan, elektron mashin haydagan, kamida 30 ming 40 ming dollar turadi. Nimaga ofisda shunaqa sharoit yaratishga harakat qilmaydi? Nimaga oddiy hid masalasida ham hid kelib tursa sezilmaydi? Aromatizator yoki nimadirda. Misol uchun aromatizatorlar hozir shunaqa uroveniga borgis, konditsiya ichiga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Shunaqada. Mashinada ichida aromatizatori bor, lekin ishlayotgan joyida yo'q. Oddiyda, misol men ko'p ofislarga kirib chiqaman. Shu muammoni ko'ryapman. Polker, уборщица bir har kun kelmaydi, haftada bir marta keladi. Nahotki biz uyimizda, mashinamizda tozalikka rioya qilsak, nimaga eng ko'p sarflayotgan ish joyimizda tozalikka rioya va bunday bir komfortga rioya qilmaymiz? Shu odamlarda va nafaqat menejerlarda, o'zi umuman bo'y xodimlarda shu narsani ko'ryapman-da, stollari changda, ekranining orqasi. Qo'li qo'yayotgan toza, ekran orqasi chang. Bu men stolim, bu meniki emas-u deydi. Yoki uyda zo'r modern dizayn. Nimaga eng ko'p vaqt sarflayotgan, non topayotgan joyda umringizni ko'p vaqtingizni ishda o'tkazasiz. Uyda o'tkazmaysiz. Shunaqa, misol uyga kelib ovqatingizni yeysiz, uxlaysiz. Shunaqa. Ertasiga ishga ketasiz. Komfortda yashayotgan odamni men tushunadi. Misol komfortda yashayotgan odam nima qiladi? Eng zo'r matras oladi, eng zo'r postel oladi, podushkasi bilan, garderobini zo'r qilib qo'yadi, uyg'onganida chiroyli chiqib ketish uchun, to'g'rimi? Lekin shu ishxonamizda shunaqa eng zo'r sharoit qilib qo'yaylik. O'zlaring mazza qilib ishlaysizlar. Nafaqat vaqtlaringni ishga har kun qaytib kelgisi keladi. Nimaga Google haligacha o'zini ishchilariga sharoit qilib beradi? Ideal sharoit qiladi. Nimaga? Har kun Google ga qaytib kelishni xohlasin deydi. Google da ishlayotganlar bir xonali joyda yashayotgan bo'ladi. Shunaqada. Tushunasizmi? Qarayapsizki, ishxonani atmosferasi uydan zo'r. Aslida shunaqa ham bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak, albatta. Chunki 100 ta odam $100 tashlashganda ham nech pul bo'lyapti? Tushunasizmi? Nahotki biz shunaqa narsalarga e'tibor bermaymiz-da. Endi men prosta shu ko'plar kompaniyani o'zidan talab qiladi, to'g'risini aytsam. To есть xodimlar mana bunaqa narsa olib bermaysizlarmi, mana bunaqa narsa qilib bermaysizlarmi deb ko'proq kompaniya talab qiladi o'zi. Kamdan kam xodimlar o'zi gulab kelib qo'yadi, o'zi nimadir difuzorlar qilib qo'yadi, например. Menda bitta shunaqa zo'r istoriya bo'lgan. Case Muzom Transportation ishlayotganimda men o'zimdan pul chiqarib gulab kelganman ofisga, hammaga kaktus olib kelganman har bitta kompyuterga va dispetch xonaga dispetch tracking rasmlarini olib kelganman-da. Keyin buxgalteriya aytgan, "Yo'q, unaqa biz senga qilib beramiz" deganda. Keyin kompaniyaning egasi esa, "Yo'q, bu o'zing olding, uni o'zing to'lashing kerak, meni oyligimdan kesib qo'ying." Aynan men ketish vaqtim edi. Men ketaman deb aytganman-da, qolasan deb o'yladik degan. Keyin men rozi bo'lganman bu narsadan. Mayli, endi olib qolinglar deb turib. Men aytmoqchiman, odamga nimadir kerak emas, nimadirga amalga oshirishga-da. Boya o'sha savolingizga ham qaytib o'tamiz. Prosta xohishdan. Lucid Logistics Academy qayerdan keldi-da? Ko'p narsa kerak emas. Bilim va PowerPoint presentation, o'sha laptopimda yaratilgan dokument. Tushunasizmi? Cold calling, to есть 100 ta tanishingga telefon qil, undan 10 tasini jiyani kursini sotib olsa, bitta gruppa ochildi. Bu nima degani? Bu degani men oddiy g'oya bilan maqsadga erishdim va birinchi qadamni bosdim. Shuning uchun biz har bittamiz o'zimizning orzularimizning egasimiz. Qarang, siz gaplaringizdan yana summerovать qilsak, sizga umuman yoqmaydigan narsa, o'sha 3 ta narsangizni prям siz uchun red flag. Birinchisi bu muomala. Endi bilib olinglar, agar xodimlar ko'rayotgan bo'lsa, kimdir bilmagan bo'lsa, birinchisi bu muomala, ikkinchisidan bu o'sha planningi yo'q bo'lgan xodim, uchinchisi tarbiya. Shunaqa. То есть bu ценность и red flag. Endi muomalani oxiriga o'tkazsak bo'ladi. Birinchisi communication edi, ikkinchisi planning and results, chunki agar o'sha aytganingizdek kelaman dedim, u odam vaqtida kelish kerak. Uchinchisi bu o'sha tarbiya va muomala. Chunki odam tarbiyasi va muomalasi bo'lmasa, u bilan biz ishlamaymiz. Chunki men ham sizga juda yaxshi muomala qilaman. Men o'zimni shunaqa tarbiyamdan kelgan holda. Hamma uchun. Hamma uchun. Yoshi necha bo'ladi, farqi yo'q, mendan kichkina bo'lsa ham. Lekin menga nisbatan behurmatsizlik qilsa, men u odamga yomon gapirmayman.
Qolgani Xudodan. Men ko'proq u odamdan cheklanaman. Men o'zimni energiyamni saqlayman. Men o'zimni ayolimni bir zo'r gapi bor-da. Biz deydi har doim o'zimizni tinchligimizni asrashimiz kerak. We have to protect our peace. To есть biz o'sha yashayotgan tinchligimizni saqlab borishimiz kerak. Bu nafaqat uyingizdagi, balki o'z ichingizdagi. Va unga o'xshash yana bitta sitata bor. Charity begins at home degan. Например, siz nimadir yaxshilik qilayotgan bo'lsangiz, buni faqatgina napakaz kimdir ko'rsin, Instagram ko'rsin, manga yoqqan qiz ko'rsin, va zo'r ishlar qilaman emas, balkida uyda agarda siz zo'r muomalada bo'lsangiz, sizga endi siz unaqa emassiz-da, ayolingiz telefon qilyapti, ayolingizga qo'pol gapiryapsiz, все, это уже noto'g'ri narsa, chunki bu asl yuzingiz o'sha uyda. Shunaqa. Ko'chada emas, chunki ko'chada biz baribir qanaqadir maska kiyamiz-da, to есть biz qaysidir sotsiumga o'zimizni moslaymiz-da. Ko'ryapsiz, что ko'chada siz ko'cha bolasiz, например. Ishda siz biznesmen, ofisda rahbar, podkastlarda motivator, orator, например. Bu eng asosiysi, meni yaxshi ko'rgan shu sitatam siz ayolingizga ham ozgina o'xshar ekan-da. Bu hammasi uydan boshlanadigan narsa. Agar sizda bitta shunaqa shansiz bo'lganda, bitta maslahat berishi va hamma sizni xodimlaringiz уверенный bo'lasiz, что shu maslahatga rioya qilishadi. Qanaqa maslahat bo'lardi? Savolingizga javobim va o'zimni jamoamga bo'lgan menimcha eng katta maslahat bu onamning maslahatlari. Menga DM World'ga tanlashimdan oldin bergan juda bir hayotimni butunlay o'zgartirgan moment. Большому кораблю большое плавание. Katta kema katta joyga suzadi va hech qachon cho'kmaydi. Har bir ishimni ichidan sezishini bir narsani xohlardim. Hozir har bittasi bu kichkina kompaniya deb nomlaymiz. Nechta user track bo'lsa ham. Sababi qancha harakat qilsak, shuncha kema kattaradi va shuncha u cho'kmas, yiqilmas, yengilmas narsa bo'ladi. Bu magazin bo'lishi mumkin, do'kon, farqi yo'q. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, nima ish qilishingizdan qat'iy nazar, qancha siz harakat qilsangiz, shuncha siz qilayotgan harakatlaringiz sizga katta rezultatlar olib keladi. Va rezultatlar kattargani siz baquvvatlashasiz. Baquvvatlashganingiz sizni yiqilishga sabab va kuch yetmaydi. O'shaning uchun ham крупный бизнесмен, они не сломимы. Даже hamma narsani yo'qotsa, biram noldan chiqishi mumkin. O'sha Margal Sisanbayev aytgandek, biznesda yurg'izayotganda necha milliardlab, millionlab dollar yo'qotgan bo'lsa ham noldan qurishga biznesmenlar qo'ldan keladi. Shuning uchun ham boshida aytib o'tdim. Mendan biznes topib qo'ysangiz ham meni bilimimni ola olmaysiz. Shuning uchun men ishchilarimga maslahatim o'shanaqa kema bo'lishga va har bittasi o'shanaqa bir kuchli odam bo'lishga harakat qilsin. O'shandagina menimcha ular qatta bo'lishidan qat'iy nazar har doim yengilmas va kuchli inson bo'la oladi. Juda ham zo'r maslahat bo'ldi. Men shu narsaga umid qilamanki, har bitta xodimlari va boshqa bizni ko'ruvchilar ham hamma shu maslahatga rioya qiladi. Hozir bizda Blitz bo'ladi loyihasi va shu Blitzda men savol beraman, unga maksimal tarzda qisqa, lekin точно по факту javob berish kerak. Xo'p. Хорошо? Xo'p, bugungi kunga eng katta yutug'ingiz? Bugungi kunga eng katta yutug'im bu uylanib O'zbekistonga kelganim. Xo'p, biznes bu omad haqidami yoki disiplina haqidami? Harakat va disiplina. Harakat va disiplina. Endi omad ham rol o'ynaydi, lekin omad 1%, 99% harakat. 100%. Umringizda olgan eng yaxshi maslahat onangizniki, undan oldin aytgan bo'lsangiz kerak. Umringizda eng yomon olgan maslahatingiz-chi? Qilma buni, qilma bo'lmaydi bu narsa. Shunaqa ko'p odamlar Lucidda ham, Huntme'da ham, Load Mode'da ham boshlayotganimda shunaqa odamlar bo'lganki, menga har doim yo'q qilmagin. Eplolmaysiz, qilolmaysiz. Ishlamaydi bu narsa deyishgan. Tracking haqida eng katta mif eshitgan. Tracking bo'lmaydigan soha deyish. Agar track sohasiga kirmaganingizda, trackingga kim bo'lardingiz hozir? Aytishnik. Aytishnik? Zo'r. Продавец. Zo'r. Xo'p, eng qiyini bu odamlarni ishga olishmi yoki odamlarni ishdan haydashmi? Menimcha ishga olish menga qiyinroq. Ishga haydash juda oson.
Chunki buni vыборi juda ham mas'uliyatli bo'ladi. Chunki siz Shunaqa. bu odamlarga vaqt invest qilasiz va Да. o'zingiz kuchingizni invest qilasiz. To'g'ri. Xo'p, oxirgi marta Pul ham investitsiya qilasiz. pul, vaqt, hamma narsa investitsiya qilasizda. Oxirgi marta o'zingizga eng qimmat nima oldingiz? Eng qimmat. Mana shu kostyumni oldim. Xo'p, zo'r javob bo'ldi. Xo'p. Oxirgi marta o'zingizni timingizda nima bilan faxrlandingiz? Yaqinda Handmedagi shogirdlarim konferensiya uyushtirishdi Toshkentda. Men kutgan tarzdan ham zo'r bo'lishdi. O'shandan men juda ham faxrlandim timimda. Chunki bu kutilmas darajada bo'ldi va organizatsiyaning uroveni shunaqangi zo'r bo'ldiki, Handmeni ham prezentatsiyasini a'lo darajada o'tkaza oldik web platformamizda. O'shaning uchun o'ylayman, mana shu eng meni faxrlangan oxirgi natijam deb o'ylayman. Uchta o'zingizni hislatdingiz, sizni fikringizcha sizni shu muvaffaqiyatga yetkazdirgan. Birinchisi menimcha workaholic, ishni yaxshi ko'rishim. Ishni yaxshi ko'raman o'zi ishlashni. Ikkinchisi bu research skills. Doim qidiruvdaman. Mashinada bo'lamanmi, uyda bo'lamanmi, uxlayotgan bo'lamanmi, men ko'rayotgan yoki Instagramda lentamda chiqayotgan yoki Telegramda chiqayotgan yoki atrofimda bo'layotgan hamma hodisalar menga qiziq va research qiladigan. To есть har doim oldinda. Men atrofimdagi narsalar mendan ancha oldinda, o'shaning uchun har doim tepaga qarab intilish. Uchinchisi menimcha o'sha oilamda. Men o'ylayman, meni oilam menga katta sababchi bo'lgan, ko'p narsaga erishishimga, chunki ularni menga bo'lgan ishonchi, podдержкасы va har kungi bu ota-onamdan boshlab, singlim, ukamdan va ayolim bilan tugab, hammasi shunchalik to'g'ri tanlanganki, что har doim ular meni har bir qarorimda menga yonimda bo'lib, kerak bo'lsa ba'zi joylarda meni to'g'rilashga ham, ko'p narsada menga to'g'ri yo'nalish berishda ham yordam berib kelmoqda. Eng yaxshi ko'rgan loyihangiz Lucid, Handme yoki Download Mode? Eng yaxshi ko'rgan, aziz, uxlamasdan qiladiganimmi? o'zingiz maza qilib qiladigan. Handme. Chunki men o'sha boshida aytgandek, har doim men pulni orqasidan emas, aslida odamlarga yordam berish orqasidan quvlaganman. O'shaning uchun men minglab, hozirgi vaqtda 10 minglab odamlarga yordam berib o'tgan yili millionlab odamlarga yordam berishga maqsadim bor. O'sha maqsadimga erishaman. Ko'pchilik meni eshitayotganlar meni judge qilishi mumkin. O'zbekchasiga judge осуждать. Tanqid qilishi mumkin. O'zingni o'ylamaysanmi deb. Men o'zimni o'ylayman, albatta. Lekin atrofimdagi odamlarga va xalqqa, O'rta Osiyo xalqiga men zo'r platforma yaratib bersam, men yo'lini topaman pul topishda. Va oxirgi ikkita savolim qoldi. Ikkinchi o'sha bittasi, oxirgi marta sizni nima ilhomlantirdi? Bu qiyinroq savol. Oxirgi marta nima meni ilhomlantirdi? Chunki oxirgi payt ko'p narsa meni ilhomlantirmayapti, lekin bitta zo'r ilhomlantirgan voqealardan bittasi nimadan bo'ldiki, men o'sha konferensiyada gapirib turdim. Bir 10 tacha odam 1 soat davomida очередda turib, menga savol berish uchun to'xtab turdi. Men o'yladim, qanchalik bizning odamlarimiz salohiyati, e'tibori, tarbiyasi kuchliki, intilishi, vaqtni kutgan holda o'z maqsadiga erishish uchun ketmasdan o'tiribdi. Chunki zalda 100 kishi bo'lgan bo'lsa, qolgan bo'lsa bir 20 ta odam qoldi-da. Undan 10 tasi tez savolim berdi-da, lekin 10 tasi oxirgacha kutdi. O'sha oxirgacha kutganlar menga eng katta motivatsiya berdi, ishimni yana davom ettirib kattalashtirishga. To'g'ri ish qilayotganingizda. Va eng oxirgi savol, hozirgi muvaffaqiyatli biznesmen, baxtli turmush o'rtoq, motivator, orator o'ziga 18 yoshli Sunnatullohga, unaqa regaliyasi hali yo'q Sunnatullohni, qanaqa advice berardi? Qanaqa maslahat? Agar 18 yoshimga qaytadigan bo'lsak, meni eng asosiy maslahatim bu oldingi sunnatga aytardim, qo'rqma. Chunki men oldin odamlarni tanqididan, atrofimdagi insonlardan, fikridan, menga bo'lgan hurmatidan qo'rqardim.
18 yoshimda aynan o'sha narsalar mani ko'p narsani to'xtatgan. Chunki tadbirkorlik jilkasi yoshligimda paydo bo'lgan. O'sha hot-dog sotmoqchi bo'lganman, lavash sotmoqchi bo'lganman, Evas paydo bo'lishidan oldin kompyuter klublar ochmoqchi bo'lganman, to есть bistro restoranlar ochmoqchi bo'lganman, lekin har doim qo'rquv bo'lgan. Odamlarning fikri to'xtatardi sizni. Qarindoshlar, odamlar nima deydi, qanaqa derkan, qilaverganmanmi, yo sen eplolmaysan deb doim qo'rquv bo'lardi fail bo'lishdan. Hozirgi sunnat esa hech narsadan qo'rqmaydi. O'xshamasa qilaveradi. Men o'ylayman, o'sha 18 yoshli sunnatga aytardimki, qo'rqma. Faqat bos, davom ettir. Menimcha zo'r bizda bugun suhbat chiqdi. Sizga yoqqan degan umiddaman. Sizga kichkina prezentimiz bor. Yo'g'i. Esda qolarli. Shunaqa. Rahmat sizlarga. Va sizdan Wow. siz bizda motivator. Og'ir ekan-a? Tepasida. Wow. Juda chiroyli. Rahmat sizlarga. Да, bizda главный motivator, bizda именно creator va sizdan bitta zo'r motivatsiya qiladigan so'zingizni yozib berishingiz va oxirida podpis qo'yib berishingiz. Biz bu hammasini ramkaga solib, ilhomlantiruvchi muzey yaratamiz va bu muzeyda har bitta tadbirkor, SEO, просто muvaffaqiyatli inson o'zidan bir motivatsiya qoldirib ketishi mumkin. Rahmat. Qo'lingizni ham qo'yib bering. Ism, familiya, qo'l. Biz bu tarafiga rasmiysiz распечатка qilib qo'yamiz keyin. Juda ham zo'r g'oya bo'libdi. Kattakon sizga rahmat. Sizlarga rahmat, sog' bo'lasizlar. Juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Umid qilamanki, auditoriyamizga ham bu suhbat qaniydir foyda bo'ldi. Bu yoqda aql o'rgatish yoki kimdirga nimadirni o'tkazish emas, kimdir kritika qilish emas, kimdir tanqid qilish ham emas, aynan o'zimizning fikrlarni bildirish va avvalambor Linestar kompaniyasiga hamda Logistok kompaniyasi va o'zimning do'stlarim Sanjar va Shohruxga rahmat aytib o'tmoqchiman. Shunaqa xodimlarni tarbiyalab, shunaqa proyektlarni yaratganingizga va birinchi mehmon bo'lib taklif qilganingizga men uchun bu juda ham katta hurmat, izzat, chest. Umid qilamanki, bizlar ham qo'ldan kelgancha sizlarga hamma narsada yordam bera olamiz. Rahmat kattakon. Rahmat. Siz ham loyihalaringizga hammasiga omad. Rahmat.